2005 yıl bolalar çimildiqda. Yaxshimisiz? Yaxshi, o'zingiz yaxshimisiz? Ha, yaxshi. Nima gap? Demanga nima gap deysiz? Men siz o'rtog'ingiz emasman-ku. Unisi ham to'g'ri. Qattan bilasiz. Balki o'rtog'ingiz bo'lib ketarman. Isib ketmadingizmi? Ha, bo'ldi, endi tushundim. Hozir tublik bo'lib o'tib kelaman. Voy, nima qilasiz? Men kecha bolalar bilan kontr o'ynaganim yetmoqchi edim. 5 ga 5 kontr bo'ldi deb uchalasini pichoqladim. Menga nima qizig'i bor uni? Voy, prosta sizga qiziqroq bo'lsin deb aytdim-da, chimildi o'yimizni. 2005-ingiz shunday bilinadi-da. Yosh bolasiz, hali ham deysizki, siz optingiz ham yo'q. Voy, nima deganingiz? Men 2005 bo'lsam ham borib, oldin qo'limga dam bermaganman. All singing low while I pop a bottle off of your chain swinging clang clang and it costs a lot bitch I'm all